السلام عليكم. Assalamu alaikum. Men avvalambor psixologiyaga o'zimni anglash uchun kirib kelganman. Lekin o'ylamagandim psixolog bo'laman deb. O'zimni o'ng ostimdagi ma'lumotlarni bilish uchun kirib kelganman. Men birinchi navbatda Shahnoza opaga minnatdorchilik bildiraman. İçimdagi hamma savollarimni birin-ketin yechishga yordam berganlari uchun birinchi navbatda o'zimni anglashni, ichimdagi savollarimga javob topishni o'rgandim. Avvalambor o'zimizni sevib ardoqlasak, atrofdagi hamma bizni sevishini tushunib yetdim. Oldin odamlardan kutarkanman-da sevgi berishini, lekin o'zim bermas ekanman. Shuni anglab yetdim. Qancha atrofga bersak, shuncha bizga atrofdan aks sifatida sevgi, muhabbat qaytib kelar ekan. O'zimni predназначениям topishimda ham katta yordam bo'ldi bu psixologiya kasbi. Oilamda ham menda o'zgarishlar, yuksalishlar Men o'zgarganimdan keyin oilamda ham bilindi. Ular ham yuksalib, o'zgarishlar katta. İkinci bosqichga ham o'qigan bo'lamiz. Albatta. Hozir endi o'zim ichimdagi savollarim birin-ketin yechilishni boshladi. Shu uchun ham Xudo xohlasa, oxirigacha hali to'xtab qolish yo'q. Ikkinchi kursda ham, ikkinchi bosqichda ham o'qib, bilimlarimizni oshirib, Xudo xohlasa, yuksak natijalarga erishamiz. Rahmat kattakon Shahnoza opa. Sizga ham rahmat. Sizga ham katta rahmat.